Sekin kiramiz. Polvon qaysi tarafda? Ana shu tepaga chiqamiz. Qochdi, qochdi, qochdi. E, qaytlarga kelib qoldik. E. Bilinma, tezroq yursin, am kelib qolmasin. To'xtash. Nima qilib yuribsan bu? Bizni bir qorong'i binoga bir yo'l olib kirgandi. U yerdan chiqolmasdan podval orqali shu yerda paydo bo'lib qoldik. Senlar men tushgan tuzoqqa tushibsan. Men o'z aksimni 7 marotaba ko'rdim va 7 ham o'zimni majburlikdan o'ldirdim. Senlarga ham hali bu har bittangga 7 marotabadan keladi. Senlar tayyorgarligini ko'rishgin.